Erkak kishi, birodarlar, meni rizqim kamayib qolibdi deb uyquni ko'paytirgan bilan ishi bitmaydi. Uyquni orqasidan faqatgina yalqovlik keladi, xolos. Meditsinada uyqu uyquni chaqiradi degan qoida bor. Mayli, o'zi shunday ekan, bizni rizqimiz shunday yozilib qolibdi degan narsa bizni e'tiqodimizga to'g'ri keladigan narsa emas. Harakat qilganimizdan keyin rizqimiz bo'lmayotgan bo'lsa, Alloh taolo mana shuni taqdir qilibdi. Ammo harakat qilmasdan uyda uxlab, dam olib, bir narsaga o'ngga chapga harakat qilmasdan uyda o'tirgan odam bo'ldi, meni rizqim mana shu ekan deydigan bo'lsa, bu hechla dinga to'g'ri kelmaydigan narsa. Umuman bizni dinimizga to'g'ri kelmaydigan narsa. Shunday odamlar bor ba'zilar hayotda. Bo'lmayapti deydi. Sen harakat qilyapsanmi deyish kerak. Halol yo'l bilan farzand boqishlik uchun harakat qilyapsanmi, yo'qmi deyish kerak.